Assalomu alaykum. Bugun aynan bizda yangi natijalar. Men ismim Lobar, familiyam Karimberdiyeva, yoshim 49 da, 2 nafar farzand onasiman. O'g'lim 26 yoshda, qizim 18 yoshda. Bu loyihaga kelishim sababi albatta sog'liqdagi muammolar. Birinchi marotaba eshitganimda Yaponiya mahsuloti deb eshitganman. O'zidan o'zi ishonch paydo bo'lgan, ya'ni hech qanaqa shubham bo'lmagan. Lobar opa, mana shu loyihaga kelganingizda bilaman, shikoyatlaringiz bo'lgan. Mana oldingi intervyuingizni ko'rdik, juda ko'pchilikdan iltimos bo'ldi, shu ayol o'zbek tilida, nafaqat ingliz, rus tili, o'zbek tilida ham shu natijalarni aytsin deydi. Mayli, bemalol. O'sha uchun shunga ko'ra keling, mana shu loyihaga qanaqa kelgansiz, sizda qanaqa shikoyatlar bo'lgan? Shuni iltimos, biz ana shu kuzatuvchilarimizga. Endi shikoyatlar bilasizmi, Fatimaxon, yillar davomida yig'ilib kelgan, ya'ni muammolar bilasiz, mana shifokorlarga asosan murojaat qilmasdim. Chunki to'g'risini aytsam, uncha ishonchim yo'q, hozirgi kungacha ham ishonchim yo'q shifokorlarga. Nimaga? Chunki muammolar yillar davomida yig'ilib, hech davosini topmagan. Shunga umidim ham uzun bo'lgandim. Mayli, endi bir chorasi chiqib qoladi deb. Shunga tabiiy qanaqadir shu vositalar bilan davolanib yurganman. Tabiiy narsalarni ichib, o'sha sedana bormi, asal bormi? Shundan keyin lekin mahsulotda afzalliklarni eshitganimdan keyin bularni iste'mol qilishga qaror qildim. Birinchi o'zim iste'mol qildim, keyin onamga, qizimga, o'g'limga ularga ham tavsiya qildim. Qanaqa natijasi xos? Natijalar juda ham zo'r. Men hattoki bilasizmi, boshida buni fantastika deb o'yladim, chunki ishonmadim. Aytadi-yu, ko'z ko'rsa keyin ishonadi. O'zimni bilganimdan keyin aytdimki, qoyil, lekin shunchalik shu darajada kalsiy, D3 vitamini va 60 ta mineral, ham koenzim QH va laktobakteriyalar shunchalik inson organizmida haqiqatdan ishlab, ertayu kech ishlab, iste'mol qilishdan boshlaganim kunidan boshlab ishlab, ishonsangiz, mana shu hatto kayfiyatim ko'tarildi. 100% ketsam bo'ladi. Agar avval kayfiyatim o'zgaruvchan bo'lgan bo'lsa, kayfiyatim ham barqarorlashdi, desam mubolag'a bo'lmaydi. Xullas, natijalar juda ham zo'r. Eshitishim bo'yicha faqat bu loyihada emas, siz boshqa bir jabhalarda, loyihalarda faol ekansiz. Ayniqsa inson salomatligiga juda ham foyda keltiradigan yoga. Avval ham sport bilan shug'ullanib yurganman, lekin hali aytganimdekki, muammolar ko'pligidan tez charchab qolardim, ko'pincha ulgurmasdim. Juda ham uyqusizlik ko'p qiynardi. Lekin mana mahsulot ichishni boshladim. Ishonsangiz, g'ayratimga g'ayrat qo'shilib, haqiqatan yogaga 3 mahal, bir haftada 3 mahal boradigan bo'ldim. Bundan tashqari 3 mahaldan tashqari kuniga 2 marotaba, ya'ni 6 marotaba bo'yapti. Tasavvur qiling. Gruppadoshlarim hayron qoladi. Qattan bu energiya. Qana qilib ulgurvasan? Qana qilib ulgurvasan? Haqiqatan qattan bu energiya, shunchalik g'ayrating yetyapti. Endi ularga albatta tavsiya qildim. Shu mana Yaponiyani biologik faol qo'shimchalari juda ham haqiqatan ichim har bir hujayrani to'yintirib, tozalab nima qilib bergandan keyin albatta kucham paydo bo'ladi deb aytdim. Sizda qanaqa dozada, ya'ni tartibda ichdingiz? Ikkita boshidan shu tavsiya bo'yicha 2 tabletka kalsiy nahorga va soat 3 gacha bitta taomdan keyin bir tabletka, bir kapsula koenzim. Shu tarzda ichishni boshladim. Shunga xursandman, shu nimaga o'rganib qoldim, to'g'risini aytsam. Menga juda ham qulay. Shu 2 tabletka kalsiy. Endi ba'zida bir qanaqadir bo'ladi, shu ob-havo yoki biror bir iqlim o'zgarishdi, qanaqadir sal kuchsizlanish yoki bir shamollashga o'xshagan vaziyatlar bo'lganda albatta dozani ko'paytiraman. Ya'ni 2 tabletka kalsiyni o'rniga 2-4 tabletka kalsiy ichaman. Ko'pchilik mana ayollarimizda tug'ruqdan keyin muammosi hammamizda deb bo'lib turadi. Albatta, ayniqsa menga o'xshagan ayollarimizda hozir mana kuzatuvchilarimiz kuzatib turibdi. Sirini nimada? Lobar opaning sirini nimada? Xo'p, mahsulot icharkanlar, xo'p, tartibini bilib oldik. Nima degan bo'lardingiz? Umumiy mana sizga o'xshagan deylik, vaznda sizga o'xshagan bir qaddi-qomat deymizmi? Nima maslahat berasiz qizlarimizga, ayollarimizga fikringiz? Avvalambor o'zingizga ishonch hech qachon yo'qotmanglar.
ikkinchidan o'zingizni sevinglar, o'zingizni yaxshi ko'ringlar. Qachonki o'zingizni yaxshi ko'rsangiz, atrofdagilar sizlarni yaxshi ko'rishadi. Albatta. Keyin albatta biologik faol qo'shimchalarni iste'mol qilinglar. Faqat sifatlisini, faqat tabiiysini. Va albatta shu sog'lom turmush tarzini agar kechiradigan bo'lsangiz, sportni biror bir turi bilan shug'ullanishni tavsiya qilgan bo'lardim. Rahmat, Lobora opa, mazmunli, manfaatli bir savol-javob bo'ldi. Rahmat sizga, Fatima xon. Kelgusida hamma ishlaringizga rivojlanish va albatta Believer faoliyatidagi rivojlanishingizda juda katta natijalar bo'lsin deymiz. Katta rahmat. Sog' bo'ling, salomat. Rahmat Fatima xon. Yurtdoshlarimizga iltimos, sizda ham mana shu ajoyib natijalar bo'lsa, albatta bizga murojaat qiling.